Bismillahir Rahmanir Rahim 3-chi dars. Avvalgi darsdan bizga ma'lum bo'ldiki, ya'ni 2-chi darsdan kalimaning tub o'zak harflarini asli harflar deyilar ekan. Ya'ni chetdan qo'shilmagan harflar asli harflar deyiladi, ana endi chetdan qo'shilgan harflar esa zoida harflar deb yuritiladi deyildi. Bu kalimaning asli harfga chetdan nega harf qo'shiladi degan savolga boshqa bir ma'noli so'z yasash uchun deyildi. Masalan, o'zbek tilida siyoh donni qo'shsak siyoh don bo'ladi. Non nonga xonani qo'ysak non xona bo'ladi. Ana endi bugungi mavzuimiz mujarrat va mazid. Ana shu kalimaning asli harflariga chetdan zoida harflar qo'shilmagan bo'lsa, ana shu so'zlarni mujarrat, qo'shimchasiz deyiladi. Masalan, yuqorida kataba keldi, kataba yozdi degani. Kalimaning asli harflariga chetdan biron bir harf qo'shilmadimi? Shuni biz arab tilida mujarrat deymiz. Ya'ni bu kalima mujarrat deymiz. Nega mujarrat deyapsan degan savol bo'lsa, chunki asli harflariga chetdan zoida harflar qo'shilmagan deysiz. Ana endi chetdan qo'shilgan harflar bo'lsa-chi, ana shu kalimada. Agar mana asli harflariga zoida harflar qo'shilgan bo'lsa, mazid deyiladi. Qo'shimchalik deb ataladi. Demak, kalimaning asli harflariga biron bir harf qo'shilmas ekan, ana shu kalimani mujarrat deymiz. Agar qo'shiladigan bo'lsa, uni mazid deymiz. Demak, mujarrat o'zbek tiliga tarjima qilsak, mana qo'shimcha ichida berib qo'yibdilar, qo'shimchasiz degani. Ya'ni bu kalimada qo'shimcha harf yo'q degani. Mazid esa bu kalimada qo'shimcha harf bor degani. Demak, sulosiy, ruboiy va xumosiylarning har biri mujarrat va mazid bo'lishi mumkin. Sulosiy biz bilamiz, sulosiy 3-talik degani, ruboiy 4-talik degani, xumosiy 5-talik degani. Mukammal sarf darsligida o'tdik. Sulosiy bu 3-ta harfli kalima, ruboiy 4-ta harfli kalima, xumosiy 5-ta harfli kalima. Ana endi sulosiyda ham chetdan qo'shilgan harf bo'lishi mumkin deyaptilar, ruboiyda ham chetdan qo'shilgan harf bo'lishi mumkin, xumosiyda ham chetdan qo'shilgan harf bo'lishi mumkin deyaptilar. Mana misolni berib, yana ham oydinlashtirib beradilar. Alloh rozi bo'lsin muallifdan. Mujarrat, sulosiy, qalamun, fa'ilun vaznida mana. Qalamun, fa'ilun. Kalimaning asli harflari 3-ta bo'lsa, fe, ayn, lom bilan belgilanadi deyilgan edi. Birinchi harfi fe bilan, ikkinchi harfi ayn bilan, uchinchi harfi lom bilan belgilanadi. Ana shu fe, ayn, lomga biron bir chetdan harf qo'shilsa, u mazid bo'ladi va boshqa ma'no beradi. Masalan, qalamun, fa'ilun vaznida qalam degani. Ana shu qalamunni avvaliga mimni qo'yamiz, oxiriga esa toy marbutani qo'yamizda harakatlari o'zgaradi, miqalamatun bo'ladi. Lekin q, l, m harflar o'z o'rnida turadi. Miqalamatun mana qalamdon degani. Tona tepasiga mana bu toy marbutani tepasiga tanvinni qo'yib qo'yamiz. Mifa'ilatun vazida qalamdon mana. Mana kalimaning asli harfiga biron bir zoida harf qo'shilmadi, bu mujarrat bo'ldi. Kalimaning asli harfiga chetdan harf qo'shdik, m bilan toy marbutani, bu mazid bo'ldi. Mazid nima edi? Qo'shimchali kalima degani. Qalamdon. Ana endi ruboiy, bulbulun, fu'lulun vaznida. Ruboiyning asli harflariga nima qo'shar edik? Bitta lom qo'shar edik. Avvalgi darsdan bizga ma'lum, to'g'rimi? Xo'p, bulay bilun. Bulbulcha degani mana. Demak, bu yerda qo'shimcha harf nima ekan? Fe, ayn, lom, lom o'ziniki. Chetdan qo'shilgan nima harf ekan? Yo harfi. Xo'p. Endi xumosiy. Quza' milun tuya. Fu'an lilun. Xumosiyda nima edi? Yana bitta lom qo'shar edik. Hammasi bo'lib 3-ta lom bo'ladi kalimaning asli harfi. Xo'p. Quza' milatun mana. Alif ziyoda bo'ldi. Fu'al lilatun qilib ziyoda qilib qo'ydik. Mana yuqorida aytdilar-ku, sulosiy, ruboiy va xumosiylarning har birida mujarrati bor mana. Mana bunga o'xshab. Va mana shu mujarratga harf qo'shilgan mazida bor dedilar. Demak, kalimaning 6 bosqichi deyaptilar. 6-ta bosqichli ekan. Sulosiy mujarrat, mana sm degani sulosiy mujarrat eslab qolamiz. Sulosiy mazid, sd degani sulosiy mazid degani. Man ruboiy mujarrat rm, ruboiy mazid rd, xumosiy mujarrat hm, xumosiy mazid hd mana.
Xo'p, eslatma deyaptilar. To'rt harflik so'zni barcha harflari asli ekanini aniqlamasdan turib ruboiy deb bo'lmaydi, deyaptilar. Masalan, axroja va dahroja so'zlari fe'lali vazndagi ruboiy kalimalarga o'xshab ko'rinadi. Lekin axrojaning birinchi harfi zoidaligini aniqlagach, buning vazni af'ala ekanini, o'zak uch harflik xoraja bo'lgani uchun va unga qo'shimcha harf qo'shilgani sababli sulosiy mazid deb atalishi kerakligini bilib olamiz. Ya'ni aytyaptilarki, bir kalima keldi, masalan, axroja degan kalima. Sanadik harfini 1, 2, 3, 4. Darrov buni ruboiy deb hukm qilib yubormanglar, deyaptilar. Buning aslini bilinglar, deyaptilar. Mabdal qiroat o'tgan talabalar bo'lsa bilishadi, buning asli lug'atda keladi xoraja ya xuruju u xuruju xurujun bo'lib. Mabdal qiroatni o'tgan talabalar darrov bilishadi. Axroja buning asli xiraja bo'lgan. Bunga alif ziyoda bo'lgan hamza. Bu sulosiy mazid deyiladi. Deb javob berishadi. Bu yerda aytyaptilarki, bir kalima keldi, to'rtta harfi bor. To'rtta harfi bor ekan deb ruboiy mujarrad deb yubormanglar. Avval uni aniqlashtiringlar. Unga harfi qo'shilganmi yoki hammasi o'zinikimi? Aniqlashtirib chiqsak, deyaptilar. Axroja aslida xoroja bo'lgan. Unga qo'shimcha harf qo'shilgani uchun endi uni sulosiy mazid deb hukm beramiz, demoqchilar. Tushunarli? Bir kalima keldi, harfini sanaganingizdan keyin masalan 4 ta bo'lsa ruboiy, 5 ta bo'lsa xumosiy deb hukm aytvormaymiz. Avvalambor ana shu kalimaning aslini bilib olamiz. Aslida nechta harf bo'lsa, ana o'shanda hukm qilamiz. Sulosiy, ruboiy yoki xumosiy deb. Shunga o'xshash mana ko'rinishda hammasi bir xilda 7 harflik bo'lgan isti'malun, tasalsulatun, quza'milatun so'zlari asli harflariga qaraganimizda isti'malunni istif'alun vaznga solishtirsak mana fi ayn lom nima qo'shilib kelyapti? Hamza, t, s, t keyin alif. Demak, buning o'zagi amalun. Bunga aslida sulosiy mujarratga chetdan harf qo'shilgan. Demak, bu sulosiy mazid deymiz. Ya'ni bunda ham hammasini bitta hukm qilib aytib yubormanglar. Avvalambor o'zagini bilinglar, o'zagidan keyin hukm qilinglar, deyaptilar. O'zagidan kelib chiqib, keyin buni ajratinglar, deyaptilar. Tasalsulatun, tafa'lulatun, o'zagi salsalamani. Sele, sele. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Ruboiy mazid deymiz. Hop. Ya'ni buni ruboiy mazid deymiz. Buni emas. Bu ruboiy mujarrada. Chunki to'rtta harf. To'rtta harfga qo'shilgani uchun ruboiy mazid. Qo'shimchali to'rtlik bo'ldi. Ya'ni to'rtta asli harfga harf qo'shilgani uchun ruboiy mazid dedik. Xo'p, quza'milatun mana. Fu'al-lilatun. O'zaga quza'milun mana. Demak, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Mana shu beshta asli harflar beshta bo'lgani uchun xumosiy dedik. Ana shu asli harflariga bitta harf qo'shilgani uchun biz xumosiy mazid dedik. Xo'p, bu yerda bu mavzuda aytmoqchilarki, mana bu hozir o'qigan mavzuyimizda harflarni masalan 7 ta harf keldimi, 5 ta harf keldimi, 4 ta harf keldimi, avvalambor uning asli harfini bilib olamiz, keyin aytamiz. Bu sulosiy, bu ruboiy, bu xumosiy mazidlarni qo'shimcha qilib. Xo'p, 3-chi mashq mana quyidagi sulosiy mujarrad so'zlarni mabdal qiroatda o'tgan lug'atlar bo'yicha mazidlaridan misollar keltiring va vaznlarini ko'rsating. Masalan, subhun dan sabahan, fa'alan vaznida. Misbahun, mif'alun mana vaznida. Xo'p. Aytyaptilarki, quyidagi sulosiy mujarrad so'zlarni mana bu sulosiy mujarrad so'zlar mana. Mabdal qiroatda o'tgan lug'atlar bo'yicha mazidlaridan misollar keltiring. Mabdal qiroat. Men avvalgi darsda aytganman, kitobni boshlashida bu janohi tolibdan kirishdan oldin mabdal qiroatni yaxshilab o'zlashtirib olishimiz kerak deb. Mana men ogohlantirgan edim. Mana mabdal qiroatdan bizga mashq beryaptilar. Mabdal qiroatda o'tgan lug'atlar bo'yicha mazidlaridan misollar keltiring. Ya'ni sulosiy mujarratga mana bu sulosiy mujarratni beryaptilar, uchta harflini. Mana shunga qo'shilgan mazidlarni, misollarni keltiring va vaznlarini ham ko'rsating deb. Mana masalan subhun debdilar. Subhun degani tong, yorug' degani.
Sabahan mana ertalab. Bu yerda alif ziyoda bo'ldi. Fa'alan vaznida mana. Misbahun mana sabaha o'ziniki m bilan alif qo'shildi. Mif'alun vaznida. Mana endi o'zimiz mabdal qiroatni kitobini ochamiz, qidiramiz va topamiz. Mana shunday qilmoqchi bo'lganlar videoni shu yerda to'xtatishsin, keyin topib, keyin qarasin, videoni keyin davom ettirsin. Chunki men o'zim qidirib topib qo'ydim. O'zi harakat qilgan talabalar bo'lsa, o'zingiz mabda qiroatdan qidirsin. Agar unday bo'lmasa, men o'zim topib qo'ydim. Pastda, xo'p, mana husnun hammasi sosiy mujarrad. Hubbun buni yoy yuborsak HBB bo'ladi. To'g'rimi? 2ta B deganida bu. HBB 2ta deb hukm qilmaymiz. HBB bo'ladi, chunki B ikkilantirilyapti. Shunda 3ta bo'ladi. Sulosiy mujarrad. Sulosiy mujarrad hammasi 3ta harf o'ziniki, demak bu sulosiy mujarrad. Qo'shimchasiz 3ta harfli kalima degani. Xo'p, men mana bu sobahanni ham misbahanni ham hammasini topib qo'ydim. Xo'p, mana subhun mana tong yorug' degani. Sulosiy mujarrad. Ya'ni asli harflar 3ta, 1ta, 2ta, 3ta. Nazha bughadan sabahan ila al-ghabati wa nabqa fihi ila al-masa'i thumma narji'u ila al-bayti. Mana ertaga ertalab o'rmonga boramiz va u yerda kechgacha qolamiz, so'ngra uyga qaytamiz. Mana sabahan topib qo'ydim mana misolni ham. Bu yerda alif ziyoda bo'lgani. Alif bilan bu yerda ham alif mana. Xo'p, aynal misbahu mana. Aynal misbahu. Mana chiroq qayerda degani. Bu yerda sbh o'ziniki. Vaznda f sotni o'rniga keladi. Ayn b ni o'rniga, lom h ni o'rniga. Demak, vazni qanday bo'ladi? Mana bu yerda mif'alun m bilan bu yerda alif ziyoda bo'ldi. Keyingisi husnun mana. Haza rajulu bakhilun la yuhsinu ila al-fuqara'i. Mana bu kishi baxildir, kambag'allarga yaxshilik qilmaydi mana. Hasana o'ziniki. Bu yerda nima qo'shildi? Y qo'shildi. Bu yerda sal ajrati bir-biriga qo'shilib ketib qopti. Hozir uzr. Mana mana hasana o'ziniki. Demak, chetdan nima qo'shildi? Y qo'shildi. Bu muzori harfi deyiladi. Ya'ni hozirgi kelajak zamon harfi deyiladi. Yuhsinu. Demak, hasana vaznda f haga ayn sega lom nunga to'g'ri kelish kerak edi. To'g'rimi? Shunda y qo'shimchi bo'ldim, vaznga ham shuni qo'shib qo'yamiz. Nima vaznda bo'ladi? Yuf aylu vaznda bo'ladi. Xo'p, hubbun mana HBB 3ta. At-tilmizul mujtahidu mana mahbubun va at-tilmizul kaslanu mamqutun. Tirishqoq o'quvchi suyuklidir va dangasa o'quvchi suyuksizdir, yoqimsizdir. Mana mahbubun HBB o'ziniki. Chetdan nima qo'shildi? M bilan vav qo'shildi. Qanday vaznda bo'ladi? Maf aulun vaznda bo'ladi. Kalimaning asli harfini qayerdan bilamiz deyilsa, ulamolar tomonidan, olimlar tomonidan maxsus vazn o'lchovi biriktirilgan. Avvalgi darsdan o'tdik. Kalimaning asli harfi bo'lmish, birinchisiga f ni qo'yamiz, ikkinchisiga ay ni qo'yamiz, uchinchi asli harfiga lom ni qo'yamiz. Chetdan qo'shilgan harf vaznda aynan o'zi ko'rsatiladi, shunda biz bilib olamiz. Qaysi bir asli harf, qaysi bir zoida harfligini, ya'ni qo'shilgan harfligini. Bu yerda fe ayn lom o'ziniki bo'lsa, hbb o'ziniki bo'lsa, chetdan nimani qo'shdik? M bilan vav ni qo'shdik. Mana shu m bilan vav ni qo'shsak, yaxshi ko'rilgan ma'no beriladi. Bu m vav qo'shilishi, bu yerda y qo'shilishi, mana bu yerda m alif qo'shilishini mana shu kitobni o'tganimiz sari bilib olamiz. Shunda bu kitobni inshaalloh tugatganimizdan keyin darrov ajrata olamiz. Bu qo'shilgan, bu o'ziniki deb inshaalloh. Mana ilmun ilm degani. Hubbun yaxshi ko'rmoq degani. Ilmun ilm. Haza rajulu alimun, tilka almar'atu alimatun mana. Bu kishi olimdir. Ana u ayol olima ayoldir mana. Alimun bu yerda nima ziyoda bo'ldi? Ya'ni chetdan nima qo'shildi? Ha, alimun. Ayn o'ziniki, lom o'ziniki, mim o'ziniki. Ha, fi'lun vaznida o'zi. Bu yerda mana alimun alifdan ayndan keyin lom qo'shildi. Qanday vaznda bo'ladi? Fa'ilun bo'ladi. Fa'ilun mana.
Demak, bu yerda alif zoida, sulosiy mazida mana. Alimatun mana. Qanday vaznda bo'ladi? Fa'ilatun. Mana, olima ayol degani mana. Bu yerda toyma ruta bilan alifni qo'shdik. O'zi arab tilida 2 xil jins bor, muzakkar, muannas. Muzakkar bu erkaklarga dalolat qiladi, muannas ayollarga dalolat qiladi. Mana shu oxirida toy marbuta bilan tugasa, u muannasga dalolat qiladi. Inshaalloh uni dars davomida o'tamiz. Xo'p, keyingisi tobixun mana. Pishirish, ovqat tayyorlash degani. Ayna tobbaxu mana. Oshpaz degani bu. Oshpaz qayerda? Mana B ikkilandi bu yerda, keyin alif ziyoda bo'ldi. Qanday vaznda bo'ladi? Fa'alun vaznda bo'ladi. Fa'alun vaznda bo'ladi. Chunki kalimaning asli harfga chetdan qo'shilishi mumkin yoki kalimaning asli harfini o'zi ikkilanishi mumkin. Bu ham zoida hisoblanadi. Uni keyingi dars inshaalloh o'tsak kerak. Mana hop oshpaz qayerda? Ayni qayerda degani. Fil matbaxi oshxonada yatbuxu tobixo ovqatni pishiryapti. Mana tbx o'ziniki edi. Chetdan qo'shilgan harf bizga shundoq ham ma'lum bo'lyapti. Matbaxudagi tobaxo o'ziniki bo'ldi, m zoida bo'ldi. Shunda qanday vaznda bo'ladi? Maf al lun vaznda bo'ladi. O'zi alohida olib chiqarsak, mana buni fidan alohida matbaxun bo'ladi, mafailun vaznda bo'ladi. Tushunali? Yatbuxu mana. Yatbuxu tbx o'ziniki pishiryapti degani qanday vaznda bo'ladi? Yaf ulu vaznda bo'ladi. At-tobixo mana ovqat degani at-tobixo. At-tobixo qanday vaznda bo'ladi? Fa'ilun alohida chiqarsak shunday bo'ladi. Hozirgi o'rni fa'ilada endi. Agar alohida bo'lsa tobixun bo'ladi, shunda fa'ilun vaznda bo'ladi. Hozirgi holatda fa'ila qilaylik, adashtirmasin bizni. Mana bu yerda ham shunday qilaylik, maf'ali qilaylik bo'ldi. Xo'p, bu yerda qo'shimcha harf m ekan, bu yerda y ekan, mana bilib oldik, fi'il lomni qarsiga keltirdik, qo'shimchasi y ni ham keltirib qo'ydik. Bu yerda ham y degani mana. Keyingisi fathun ochmoq degani. Al-babul kabiru maftuhun wal-babu as-saghiru muqfalun. Avvalgi darsdan bizga ma'lumi, bir kalima keldi, ana shu kalimaning o'zagini bilmaguningizcha siz buni ma'nosini bilmaysiz deyildi. O'zagi ochmoq, demak ochishga nima bo'ladi? Sarf ilmi nimani o'rgatardi? Bir-biriga ma'noda qarindosh bo'lgan kalimalarni yasashni o'rgatadi. Al-babul kabiru katta eshik maftuhun ochiqdir mana. Bu ochmoq bo'lsa, bu ochiqdir. Wal-babus sughiru muqfalun. Kichkina eshik esa yopiqdir. Maftuhunda nima qo'shildi? M bilan vav qo'shildi. Qanday vaznda bo'ladi? Maf'ulun. O'zimiz ham boshqa qidirib ko'ramiz, bor lekin. Mana shu fathunga qo'shimcha yana sulosiy mazidlari bor. Al-hadinatu mana navmun uxlamoq degani. Al-hadinatu tunawwimul valida. Enaga bolani uxlatyapti. Mana tunawwimu nima? Aytdim-a? Chetdan qo'shilgan harf 2 xil bo'ladi. Uni keyingi darsda inshaalloh o'tamiz. Bitta chetdan qo'shib qo'yamiz yoki asli harfini ikkilantiramiz. Mana bu yerda ham chetdan t qo'shildi, ham asli harf vav bo'lmiş, ya'ni vav ikkilandi. Shunda tunawwimu qanday vaznda bo'ladi? Tufa'ilu vaznda bo'ladi. Tufa'ilu, tufa'ilu vaznda bo'ladi mana. Ham ayn ikkilandi, bu yerda t qo'shildi. Yana bitta misol, aynal validu yanamu fil mahdi. Bola qayerda? Beshikda uxlayapti. Bu yerda y qo'shildi. Xo'p, vav qayerda deysa, o'zi aslida yan va mu bo'lgan bu. Yan va mu bo'lgan. Keyin qoidalar ishga tushib, keyin yana mu holatiga kelgan. Uni inshaalloh keyingi darslarda o'tamiz. Xo'p, 4-chi mashq. Quyidagi so'zlarni yonida ko'rsatilgan vazniga qarab mazkur 6 bosqichning qaysi biridan ekanligini aytib bering. Xo'p, oltinchi bosqich nima edi? Sulosiy mujarrad, sulosiy mazid, ruboiy mujarrad, ruboiy mazid, xumosiy mujarrad, xumosiy mazid edi. Sulosiy mujarrad nima edi? Qo'shimchasiz 3ta harflik, sulosiy mazid qo'shimchali 3ta harflik, ya'ni qo'shilgandan keyin ko'payadi. Qo'shimcha, ya'ni kalimaning asli harf 3ta bo'lgan bo'lsa, o'shanga qo'shilgan. Ruboiy mujarrad 4tali, ruboiy mazid qo'shilgan o'sha 4taga, xumosiy mujarrad 5tali va xumosiy mazid qo'shilgan, to'g'rimi? Mana shu 6ta bosqichdan qaysi biri ekanligini biz bilib olishimiz kerak. Shuni aytibdilar. Isbaun fi ayn barmoq degani fi ayn lom mana o'ziniki. Demak, fi ayn lom sulosiyga kirardi, sulosiyga.
Ana endi sulosiy mujarratga kirar edi. Sulosiy mujarratga hamza qo'shildi. Nima bo'ldi? Mazidga aylandi. Ufhasun qush una mana ufaulun mana fi ayn lam sulosiy mujarrat. Nima bilan belgilanar edi? Sulosiy mujarratning asli harfi fi ayn ayn bitta lam bilan. To'g'rimi? Ana shu fe ayn lom bitta lom bilan belgilansa u sulosiy mujarrad bo'ladi. Fe ayn lom ikkita lom bilan bo'lsa ruboiy mujarrad bo'ladi. Fe ayn uchta lom bilan bo'lsa mana bunday holatda xumosiy mujarrad bo'ladi. Uni avvalgi darsda o'tdik. Demak, fe ayn lom bitta lom bilan, ya'ni fe ayn bitta lom bilan belgilansa u sulosiy mujarrad. Demak, sulosiy mujarradga mana u bilan vav qo'shilibdi, mazidga aylandi. Fa'lalun qash'amun qarimani. Ruboiy mujarrad fi ayn ikkita lom edi, to'g'rimi? Bo'ldi, bunga harf qo'shilmadi. Demak, bu ruboiy mujarrad bo'ladi. Mif'ailun sulosiy mujarrad fi ayn bitta lom edi. Demak, fi ayn lomga bitta lom, ya'ni fi ayn bitta lomga chetdan harf qo'shildimi? Demak, u sulosiy mazid bo'ladi. Mi'tirun xushbo'y. Fa'lalulun mana ankabutun o'rgimchak mana. Bu yerda 3ta lom. Fe ayn 3ta lom bo'lsa nima bo'lar edi? Kalimaning asli harfi fe ayn 3ta lom bilan belgilanadi qachonki xumosiy mujarrad bo'lsa. Ana shu xumosiy mujarradga vav qo'shildi. Bu nima bo'ldi? Xumosiy mazidga aylandi. Fa'allalun. Qala habasun mana kiyik yuragi. Kiyik yuragi. Bu yerda sulosiy emas, chunki sulosiy mujarrad fe ayn bitta lom bilan edi. Va ruboiy mujarrad ham emas, fe ayn ikkita lom edi, xumosiy mujarrad fe ayn uchta lom edi, to'g'rimi? Mana fa'allalun, demak bu ruboiy xumosiy mujarrad. Diftaun fi'alalun ruboiy mujarrad, baqa degani mana. Fe ayn ikkita lom bilan. Fa'lulun mana. Fe ayn ikkita lom bilan belgilansa ruboiy mujarrad bo'ladi. Ana shu fe ayn lom ikkita lomdan lomga chetdan harf qo'shilsa ruboiy mazidga aylanadi. Chumchuq degani asfurun. Maktabun mana stol degani. Mef'alun vaznida. Demak, ketaba o'ziniki, to'g'rimi? Ketaba yozdi degani o'ziniki. Chetdan, ya'ni kalimaning asli harfi 3ta bo'lgandan keyin sulosiy mujarrad bo'ladi. Ana shu kalimaning asli harfiga bitta harf qo'shilsa, ya'ni chetdan bitta qo'shiladimi, ikkita qo'shiladimi, 3ta qo'shiladimi, mazidga aylanadi. Mef'alun mana m bu yerda qo'shimcha. Qitomirun xurmo fi'lilun fi ayn ikkita lom bilan belgilansa kalimaning asli harfi nima edi? Ruboiy mujarrad edi. Ya'ni endi unga harf qo'shilsa ruboiy mazidga aylanadi. Bu yega mana ye qo'shilibdi bu yerda. Hop. Qir tobusun balo fi'lalulun mana. Kalimaning asli harfi fi ayn uchta lom bilan belgilansa u xumosiy mujarrad bo'lar edi. Unga chetdan harf qo'shildi, xumosiy mazidga aylandi. Tadahroja tafa'lala mana. Kalimaning asli harfi agar 4ta bo'lsa, uni fi ayn ikkita lom bilan belgilaymiz deyilgan edi. Fi ayn ikkita lom bilan belgilandi, chetdan nima qo'shildi? T qo'shildi. Demak, bu nima bo'ladi? Xumosiy mazid bo'ladi mana. Bugungi darsim shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.